Amaga salom dostlar, siz bilan Tamlox kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan qanday qilib Instagramga nakrut ko'rishni ko'rib chiqamiz. Bizga nakrutga urish uchun kerak bo'ladigan sayt bu Sin SMS us sayti hisoblanadi. Oldinda aytib o'tmoqchiman, Sin SMS us sayti O'zbekiston bo'yicha eng tezkor va ishonchli saytlardan hisoblanadi. Demak dostlar, bizga Instagramga nakrut ko'rishimiz uchun kerak bo'ladigan programma bu Google hisoblanadi. Google'ga kirib olamiz va qidiruv bo'limiga biz Sin SMS uz deb yozamiz. Havolani men video opsiyasida ham qoldirib o'taman. Saytga kirib olamiz va ro'yxatdan o'tish degan bo'limga bosib, biz ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, do'stlar, bu yerga username kiritishimiz kerak. Username'ga biz o'zimiz xohlagan harflardan va sonlardan tashkil topgan username o'ylab topishimiz mumkin. Solucha ismingizni kiritib, orqasidan raqamlar kiritishingiz mumkin. Va bizlar o'zimiz uchun o'zimiz akkauntimiz uchun parol o'ylab topishimiz kerak. Parolni yozganimizdan keyin pastda parolni qaytadan kiriting degan joyga hozirgi o'ylab topgan parolimizni kiritib o'tamiz. Keyin ya'ni robotga bosib, ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Keyin do'stlar, bizga tasdiqlash uchun telefon raqam yozishimiz kerak bo'ladi. Telefon raqamimizni yozganimizdan keyin kodni yuborish degan joyga bosamiz. Va kodni yuborish degan joyda bosganimizdan keyin bizga telefon raqamimizga Sin SMS uzdan tasdiqlash kodi keladi. Va tasdiqlash kodi degan joyga xuddi shu kodni kiritamiz va raqamni tasdiqlash degan joyda bossak, bizning akkauntimiz tasdiqlanadi. Biz oldin akkauntimizni tasdiqlab olganmiz, shuning uchun bu yerdan chiqamiz. Kirish degan joyga bosamiz. O'zimizni tasdiqlab olgan telefon raqamimizni kiritib, bu yerdan parolimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Parolimizni yozib o'tganimizdan keyin do'stlar, biz bu yerdan ya'ni robotga bosamiz va kirish degan joyni bosib olamiz. Mana do'stlar, akkauntimizga ham kirib oldik. Endi bu yerdan bizlar balansimizni to'ldirib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun tepadagi turgan nastroykaga bosamiz. Bizda balans 10000 so'm va pastda turgan hisobni to'ldirish degan joyga bosamiz. Demak, bu yerga to'ldirmoqchi bo'lgan summani kiritamiz. Misol uchun 50000 so'm va to'lov tizimi: Click, PayMe, UzumPay va Payeer tezkunda bo'lar ekan. Biz Click'ni tanlaymiz. Misol 50000 so'm kiritmoqchisiz. Demak, bu yerda bizlar sayt orqali eng minimum 1000 so'mdan tortib 1 milliongacha to'ldirishingiz mumkin. Keling, bizlar 10000 so'm to'ldirib ko'ramiz. Demak, bu yerga klikka bizlarni avtomatik tarzda kirgizadi va bu yerdan biz Apply degan knopkani bossak, tugmani bossak, sirasi bizlarni akkauntimizga mablag' tushadi. Bizlar oldin akkauntimizga mablag' kiritganmiz, shuning uchun bizlar tepadagi 3ta panelchaga bosamiz. Va bu yerdan yangi buyurtma degan joyga bosamiz do'stlar. Demak do'stlar, endi biz ushbu bo'limda nakrut ko'rishimiz mumkin va biz bo'lim degan joyni tanlaymiz. Ko'rib turganingizdek, Telegramga obunachilar, post ko'rishlar, hattoki o'sha postdagi reaksiyalargacha nakrutga qilishingiz mumkin. Bizlar Instagramga nakrut o'ramiz deb ko'rsatganmiz va biz Instagramda ham obunachi, kafolatli obunachi, video ko'rishlar, istoriya ko'rishlar va xuddi shunga o'xshagan nakrutkalar mavjud. Demak, biz o'zimizga kerakli bo'lgan bo'limni tanladik va bu yerdan tarifni tanlashimiz kerak bo'ladi. Ushbu tariflar juda ham ko'p tariflar mavjud. Biz o'zimizga kerakli bo'lganini tanlab olamiz. Ya'ni rossiyski real obunachilar, jivoy va botlar mavjud. Ushbu tarif haqida o'qib chiqib, o'zingizga kerakli bo'lganini bemalol urishingiz mumkin. Havola kiriting degan joyga biz o'zimizning Instagram akkauntimizdagi havolani kiritishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz Instagramga kiramiz va tepada turgan 3ta panelga bosib, QR kod degan joyda kiritamiz va bu yerdan Copyright ssilkani bosamiz. Demak, ssilkamiz copyright bo'ldi va bu yerga qo'shib qo'yishimiz kerak xuddi shu copyright qilgan ssilkamizni. Va bu yerda soni, kalit sifatini kiritishimiz kerak. Minimalka 10 dona, maksimal esa 150000 ta kiritishimiz mumkin. Ya'ni nakrut ko'rishimiz mumkin. Bizga 1000 ta obunachi kerak va ushbu
mingta obunachining narxi 5075 so'mni tashkil qilarkan. Ko'rib turganingizdek, buyurtmamiz qabul bo'ldi va ushbu buyurtmamizni ortga qilamiz. Demak, mening buyurtmalarim degan bo'limda o'zimiz nakrutka qilgan buyurtmalarimiz, ya'ni hozir urilgan nakrutkalarimizni bemalol qanday holatda ketayotganini bu yerdan ko'rib turishimiz mumkin. Hozir bu yerda kutilmoqda degan yozuv chiqyapti, ya'ni sariqda va bizarning orderimizni ko'rib chiqadi va xuddi shu joy bajarilmoqda degan joyga aylansa, demak bizarning nakrutkamiz qo'shila boshlaydi. Hozir men akkauntimga kirib ko'rsataman. Mana do'stlar, hozir bizda 1663 ta obunachi mavjud. Sizlarning vaqtlaringizni olmaslik uchun videoni kesib sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman isboti bilan. Mana do'stlar, hozircha 1663 ta obunachi bor edi, mana 1756 ta bo'ldi, ya'ni obunachilarimiz qo'shila boshladi. Ushbu nakrutkalar hozir bizda rossiyskiy jivoy odamlar hisoblanadi. Istoriyalaringizni ham, hattoki postingizga like ham bosishi mumkin bo'lsa. Yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Bu Sin SMS us saytida nafaqat nakrut ko'rishingiz mumkin, balki amerikanskiy chet el nomerlarini ham olishingiz mumkin. Ularni hozir ko'rsatib o'taman. Mana hozirgi bizarning orderimiz bajarilmoqda degan joyni ko'rsatdi. Mana bu yerda nomer olish degan joy bor. Shu joyga bossak, mana davlatni tanlang degan joyni ko'rishingiz mumkin. Ushbu joydan bizlar xohlagan davlatni tanlab, bu yerdan Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, email xohlaganimizga o'zimiz nomer xarid qilishimiz mumkin. Keling, misol uchun ko'pchilik yoqtiradigan amerikanskiy nomerni ko'rib chiqamiz. Buning uchun beriga USA deb yozamiz. Demak, negadir chiqmayapti. Katta harf bilan yozib ko'ramiz. Do'stlar, negadir Amerika chiqmadi? O'zimiz qo'l bola qidirib ko'ramiz Amerikani. Demak, ko'rib turganingizdek, deyarli barcha davlatlarning raqamlari mavjud, bemalol foydalanishingiz mumkin. Hozircha bu yerdan Amerika chiqmayapti, do'stlar. Keling, misol Tojikiston nomerini olamiz. Mana Telegram uchun 202 ta raqam mavjud, Instagram uchun, Facebook, xohlagan o'zingiz ijtimoiy tarmog'ingizga olishingiz mumkin. Narxi atigi 5800 so'm ekan. Bu yerdan rozilik bildiramiz va balansimizda yetarli mablag' mavjud emas ekan. Xuddi boyagidek nastroykani bosib, o'zingizni balansingizni to'ldirib, bemalol nomer xarid qilishingiz mumkin. Demak, xizmatlar degan joyda bu yerda yangi qo'shilgan xizmatlarni ko'rishingiz mumkin. Har xil Telegramga postlar, premium reaksiyalar, hatto YouTube'ga like, dislike, xohlagan nakrutka turidagi nakrutkalarni bemalol urishingiz mumkin. Demak, do'stlar, hozir yana bir marta akkauntimizga kirib ko'ramiz, qancha obunachi qo'shildi. Mana ko'rib turganingizdek, do'stlar, 2447 ta obunachi bo'libdi. Bu 2 soatdagi natija. Ko'rib turganingizdek, sayt ishlayapti, isboti bilan ko'rsatib berdik. Saytga bemalol ishonishingiz mumkin, tez va ishonchli va sifatli nakrutka urib ko'rsatib beradi, do'stlar. Demak, bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, birgina like bilan podpiska tashlash esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling, do'stlar.